Assalomu alaykum hammaga. 209 modelimizni vodiyga tayyorlab berganmiz, Farg'ona shahriga. Yangisini yig'ib berganmiz. Avtokraska bo'ladi. Yumshoq balonli, ikkita katta motorli, 12 voltga 10 amperli katta akkumulyatorda, amperi ham katta. Zakazning nomerlariga qilib, migalkalari ishlaydi, shlemlari, qo'lga taqilgan perchatkalari, gazi qo'lida, tormoz oyog'ida bo'ladi. Fleshka, aux, bluetoothlar hamma narsasini o'qiydi. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Ko'ki bor, qizili bor sotuvda. Mana shunaqa qora avtokraska varianti bor. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqasin. Assalomu alaykum hammaga. 209 modelimizni vodiyga tayyorlab berganmiz, Farg'ona shahriga. Yangisini yig'ib berganmiz. Avtokraska bo'ladi. Yumshoq balonli, ikkita katta motorli, 12 voltga 10 amperli katta akkumulyatorda, amperi ham katta. Zakazning nomerlariga qilib, migalkalari ishlaydi, shlemlari, qo'lga taqilgan perchatkalari, gazi qo'lida, tormoz oyog'ida bo'ladi. Fleshka, aux, bluetoothlar hamma narsasini o'qiydi. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Ko'ki bor, qizili bor sotuvda. Mana shunaqa qora avtokraska varianti bor. Kim kerak bo'lsa aloqaga chiqasin.